Bugun fuqarolarning qarashlari hayotiy ehtiyoj hamda bunga imkon beruvchi omillar o'zgarmoqda. Bu esa inson ruhiyatida turli o'zgarishlarni keltirib chiqarishi tabiiy hol. Mazkur jarayonda psixologlarning faoliyati, shuningdek, ularga bo'lgan talab ham ortayapti. Germaniya GIZ tashkiloti, Ichki ishlar vazirligi xodimlari va Xotin-qizlar qo'mitasi mas'ul vakillar ishtirokidagi mashg'ulotlarda dolzarb masalalar muhokama qilindi. Xususan, fuqarolarning ruhiy holatini o'rganish, yoshlar tomonidan huquqbuzarlik va jinoyat sodir etilishining oldini olishda psixologlarning o'rni kabi jihatlarga e'tibor qaratildi. Shuningdek, psixologiya yo'nalishiga oid manfaatli axborotlar, o'qitish dasturlari, ilmiy tadqiqot materiallari, qo'llanmalarni chop etish borasida fikr-mulohazalar almashildi. O'quv mashg'ulotlari jamoat xavfsizligi departamentida yangi tashkil etilgan muvofiqlashtirish va monitoring markazida ham o'tkazildi. Ichki ishlar vazirligining barcha sohaviy xizmatlariga axborot texnologiyalar joriy etilib, raqamlashtirilyapti. Profilaktika inspektorlari, yo'l patrul xizmati, jamoat tartibini saqlash bo'limlari, shu bilan birgalikda probatsiya xizmati xodimlariga yaratilgan sharoit va imkoniyatlar to'g'risida ma'lumotlar berildi. Tadbir ishtirokchilariga jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olishda innovatsion yondashuvlar, muvaffaqiyatli amaliyotlar va tajribalar to'g'risida ham ma'lumotlar berildi. Bugungi kunda oilada ayollarning huquqlari va erkinliklarini ta'minlash, shaxsning hayoti, sog'lig'i, shani va qadr-qimmatini turli jinoiy tajovuzlardan himoya qilish barobarida ularni band qilishga ham e'tibor berish kerakligi ta'kidlandi. Xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash, ta'lim olish va ishga joylashishda ularga har tomonlama ko'maklashish orqali ayollar o'rtasidagi jinoyat va huquqbuzarliklarni bartaraf etishga xizmat qilishi aytib o'tildi. Himoya orderlarini tarqatish tartiblari tushuntirildi. Seminar trening so'ngida ishtirokchilarga maxsus sertifikatlar topshirildi.